Agar siz pensiyangizni bank kartasiga olsangiz yoki uyda ota-onangiz, buvingiz, bobongiz, nogironlik nafaqasi oladigan yaqinlaringiz bo'lsa, bugungi ma'lumotni albatta oxirigacha eshiting. Chunki gap oddiy karta haqida emas. Odamning har oy kutadigan puli, dori-darmoni, oziq-ovqati, kommunal to'lov haqida ketyapti. Men bugun pensiya kartalarda ko'p uchrayotgan muammolar, bank cheklovlari, karta bloklanishi, firibgarlar, muddat tugashi, tasdiqlash talablari va odamlar bilmagani uchun puliga vaqtida kira olmay qolayotgan holatlar haqida aniq tushuntirib beraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va bu xabarni pensiya oladigan yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta ogohlantirish kimningdir pulini saqlab qolishi mumkin. Oldin ko'pchilik pensiyasi naqd pul shaklida olardi. Hattoki uyma-uy yurib berardi yoki odamlar belgilangan joyga borib imzo qo'yib pulini olardi. Bu usulning ham qiyinchiligi bor edi. Navbat bo'lardi, kechikish bo'lardi. Ba'zan odam uyda bo'lmasa pulni olish cho'zilardi. Lekin bir tomoni tushunarli edi. Odam pulni qo'lga olardi va shu zahoti ishlatardi. Keyin pensiyalar bank kartalariga o'tkazila boshladi. Bu ko'pchilik uchun qulay bo'ldi. Pul tushadi, bankomatdan yechib olasiz. Do'konda karta orqali to'laysiz. Kommunal to'lovlarni ilova orqali qilasiz. Lekin hozir muammo shundaki karta tizimida bitta kichik xato ham pensiya oluvchini puldan vaqtincha ajratib qo'yishi mumkin. Karta muddati tugagan bo'lishi mumkin. Bank xavfsizlik sababli operatsiyani cheklashi mumkin. Telefon raqami boshqa odam nomida bo'lishi mumkin. PIN kod unutib qo'yilishi mumkin. Qarindoshlar karta ma'lumotlarini ehtiyotsiz ishlatishi mumkin. Eng yomoni esa firibgarlar pensiyangiz blok bo'ladi deb aldab kartadagi pulni yechib olishi mumkin. Men bu yerda odamlarni qo'rqitish uchun emas, xushyor qilish uchun gapiryapman. Chunki ko'p holatda muammo pul yo'qligida emas. Odam qoidani bilmagani, bankka vaqtida murojaat qilmagani yoki begona odamga kod aytib yuborgani sababli yuzaga keladi. Bir kishi bir oy pensiyasini yo'qotsa, bu oddiy raqam emas. Masalan, 1 million 200 ming so'm pensiya oladigan pensioner uchun bu pul doriga, nonga, elektrga, gazga, transportga yetish kerak. Shu pul bir necha kun bloklanib qolsa ham uyda katta muammo bo'ladi. Bugun banklar va to'lov tizimlari xavfsizlikni kuchaytirgan. Bu yaxshi narsa, chunki firibgarlik ko'paygan. Lekin xavfsizlik kuchaysa, tekshiruvlar ham ko'payadi. Masalan, kartadan odatdagidan boshqacha joyda katta summa yechilsa, bank tizimi buni shubhali deb ko'rishi mumkin. Pensioner odatda har oy 500 ming so'm yechib yurgan bo'lsa, bir kuni 3 million so'mni boshqa viloyatdagi bankomatdan yechishga urinish bo'lsa, bank buni to'xtatishi mumkin. Bu pensionerni himoya qilish uchun qilinadi, lekin odam buni tushunmasa, pulimni bermayapti deb xavotirga tushadi. Ikkinchi o'zgarish, karta egasining ma'lumotlari to'g'ri bo'lishi juda muhim bo'lib qoldi. Telefon raqam, pasport ma'lumoti, bankdagi shaxsiy ma'lumotlar, ilovadagi kirish paroli hammasi bir-biriga mos bo'lishi kerak. Ayrim pensionerlar kartani o'z nomiga olgan, lekin telefon raqam o'g'li yoki qizi nomida. Ba'zan bankdan tasdiqlash kodi keladi. Pensioner uni tushunmaydi, farzandiga aytadi. Farzandi bank bo'ladi. Natijada karta bilan operatsiya to'xtab qoladi. Yana bir holatda pensionerning eski pasporti almashtirilgan, lekin bankdagi ma'lumot yangilanmagan bo'ladi. Shunda ayrim xizmatlarda cheklov chiqishi mumkin. Uchinchi muammo, karta muddati. Har bir bank kartasining amal qilish muddati bor. Ko'p odam kartaning old tomonidagi oy va yilni ko'rmaydi. Masalan, karta ustida 0524 deb yozilgan bo'lsa, bu karta 2024 yil may oyigacha amal qiladi. Muddati tugasa, pensiya hisobga tushishi mumkin, lekin karta orqali ishlatishda muammo chiqadi. Odam bankomatga boradi, karta ishlamaydi. Do'konda terminal qabul qilmaydi. Keyin pensiyam yo'qolibdi deb o'ylaydi. Aslida pul hisobda turadi. Faqat yangi karta olish kerak bo'ladi. Eng avvalo yolg'iz yashaydigan pensionerlar ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ular telefoniga kelgan xabarni, bank ilovasidagi ogohlantirishni yoki karta muddatini vaqtida tekshirmasligi mumkin. Masalan, 72 yoshli ayol pensiyasini har oy kartaga oladi. U bankomatdan faqat kerak bo'lganda pul yechadi. Bir kuni unga noma'lum raqamdan qo'ng'iroq qilib, kartangiz pensiya tizimida yangilanmoqda, kodni ayting deyishadi. U odam ishonadi. Chunki qo'ng'iroq qilgan odam o'zini bank xodimi deb tanishtiradi. Kodni aytgandan keyin kartadagi 900 ming so'm yechib olinadi. Bu holatda bank xodimi hech qachon telefon orqali SMS kod, PIN kod
karta raqami va amal qilish muddatini to'liq so'ramasligini bilish kerak edi. Ikkinchi guruh nogironlik nafaqasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladigan oilalar. Bunday oilalarda pul ko'pincha juda aniq reja bilan ishlatiladi. Masalan, bola uchun dori 270 ming so'm, yo'l xarajati 500 ming so'm, oziq-ovqat 600 ming so'm, kommunal 270 ming so'm. Agar karta bloklansa yoki firibgar pulni olsa, butun oila rejasiz qoladi. Shuning uchun bunday kartalarda begona ilovalarga ulanmaslik, tasdiqlash kodlarini hech kimga aytmaslik, kartani boshqa odamga berib qo'ymaslik kerak. Uchinchi guruh kartasidan farzandlari foydalanadigan pensionerlar. Men buni hayotda ko'p ko'rganman. Ota yoki ona kartani o'g'liga berib qo'yadi, bozor qilib kel deydi. O'g'il esa kartani bir nechta ilovaga ulaydi, internet do'konda ishlatadi. Ba'zan do'stiga pul o'tkazadi. Keyin bank tizimi buni pensionerning odatiy operatsiyasiga o'xshatmaydi va xavfsizlik tekshiruvi chiqishi mumkin. Eng muhimi, karta egasi pensioner bo'lsa ham kartadan kim foydalangani bo'yicha javobgarlik ko'pincha karta egasining o'ziga tushadi. Shuning uchun farzandlar ota-onasining kartasini ishlatganda juda mas'uliyatli bo'lishi kerak. Agar kartangiz muddati o'tmagan bo'lsa, telefon raqamingiz bankda to'g'ri ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, PIN kodni bilsangiz, begona odamlarga SMS kod aytmasangiz va kartangizdan odatiy tarzda foydalansangiz, vahimaga tushishga asos yo'q. Pensiya kartaga tushishi to'xtab qoladi degan gaplarni eshitsangiz, avvalo rasmiy manbadan tekshiring. Har bir bankning kol markazi bor, pensiya jamg'armasi bo'limlari bor, mahalla mas'ullari bor. Noma'lum Telegram kanalidagi hammaning kartasi bloklanadi degan xabarni ko'rib, darrov kimlargadir karta ma'lumotini yuborish eng katta xato. Agar pul kartaga tushgan bo'lsa, lekin bankomat bermayotgan bo'lsa, bu ham pul yo'qoldi degani emas. Bankomatda naqd pul tugagan bo'lishi mumkin, bankomat texnik nosoz bo'lishi mumkin, karta chipi shikastlangan bo'lishi mumkin, limit tugagan bo'lishi mumkin. Masalan, ayrim banklarda bir kunda yechish limiti bo'ladi. Siz 2 million so'm yechmoqchisiz, lekin kunlik limit 2 million so'm bo'lsa, qolganini ertasi kuni yechishingiz kerak bo'ladi yoki bank bo'limiga murojaat qilasiz. Buni bilmagan odam esa darhol pensiyamni berishmayapti deb o'ylaydi. Birinchi misol, Pennehaner otaxon har oy 1 million 500 ming so'm pensiya oladi. U kartadan odatda 1 million so'mni bankomatdan yechadi. Qolganini do'konda ishlatadi. Bir kuni karta muddati tugaydi. Pensiya hisobga tushadi, lekin bankomat karta bilan operatsiyani rad etadi. Otaxon bankka borish o'rniga qo'shnisidan yordam so'raydi. Qo'shni men bilaman deb kartani bir nechta bankomatga soladi. PIN kodni bir necha marta noto'g'ri kiritadi. Natijada karta xavfsizlik uchun bloklanadi. Bu yerda muammo pensiya to'xtagani emas, karta muddati va noto'g'ri PIN kod sabab bo'lgan. To'g'ri yo'l. Pasport bilan bankka borib yangi karta chiqarish. Ikkinchi misol, onaxon telefoniga pensiya kartangiz yangilanishi uchun havolaga kiring degan SMS oladi. Havolaga kirsa karta raqami, amal qilish muddati, CVV kodi, SMS kod so'raladi. U kiritadi. Bir necha daqiqadan keyin kartadan 200 ming so'm yechiladi. Bu klassik firibgarlik. Bank, pensiya organi yoki davlat idorasi hech qachon sizdan havola orqali karta orqasidagi 3 xonali kodni so'ramaydi. Agar bunday xabar kelsa, darhol o'chirib tashlash, raqamni bloklash va bankka xabar berish kerak. Uchinchi misol. Pensionerning farzandi chet elda. U ota-otasining kartasiga ulangan telefon raqamini o'zida ushlab yuradi. Otasi bankomatdan pul yechmoqchi bo'ladi, lekin ayrim operatsiya uchun tasdiqlash kerak bo'ladi. SMS chet eldagi o'g'lining telefoniga boradi, ota S-kodni olmaydi. Natijada operatsiya bajarilmaydi. Bu yerda yechim oddiy, karta egasining o'z nomidagi va doim yonida bo'ladigan telefon raqami bankka biriktirilishi kerak. To'rtinchi misol, nogironlik nafaqasi kartaga tushadi. Oila kartani oziq-ovqat do'konida ishlatadi. Bir kuni terminal rad etildi deydi. Sabab hisobda pul yo'qligi emas, karta chipi shikastlangan. Karta cho'ntakda bukilgan, nam joyda qolgan yoki magnit yonida turgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda bank ilovasi yoki bank bo'limi orqali hisobdagi pul tekshiriladi. Keyin karta almashtiriladi. Hisobdagi pul yo'qolmaydi. Eng muhim nozik jihat shuki, karta va hisob bir xil narsa emas. Karta bu sizning hisobingizga kirish vositasi. Karta yo'qolsa, sinib qolsa yoki muddati tugasa, hisobdagi pul avtomatik yo'qolmaydi. Lekin karta ma'lumotlarini firibgarga bersangiz, u hisobdagi pulni yechib olishi mumkin. Shuning uchun karta ishlamasa, vahima qilmasdan bankka murojaat qilish kerak.
Karta yo'qolsa darhol bloklatish kerak. Buning uchun bank kol markaziga qo'ng'iroq qilasiz yoki bank ilovasida bloklash tugmasidan foydalanasiz. Ikkinchi nozik jihat ishonch masalasi. Agar pensioner o'zi bankka bora olmasa, yaqin qarindoshi uning nomidan ish yuritishi uchun qonuniy ishonchnoma kerak bo'lishi mumkin. Men uning o'g'liman yoki men keliniman degan gap bank uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. Bank xodimi pul egasini himoya qilishi kerak. Shuning uchun keksalar harakatlana olmasa, oldindan notarial ishonchnoma yoki amaldagi tartib bo'yicha vakillik hujjatlarini tayyorlab qo'yish foydali. Uchinchi nozik jihat qarzdorlik va majburiy undirish masalasi. Ayrim hollarda odamning kartasiga pul tushadi, lekin bir qismi qarzdorlik, aliment, sud qarori yoki boshqa majburiy to'lovlar sabab ushlab qolinishi mumkin. Bu holat ham odamni shokka soladi. Pensiyam kam tushdi deydi. Bunday paytda bankdan hisob varaq harakati bo'yicha ma'lumotnoma so'rash kerak. Agar ushlab qolish bo'lsa, qaysi tashkilot yoki qaror asosida ushlanganini aniqlash kerak. Keyin tegishli ijro organi yoki sud qarori bo'yicha mas'ul idoraga murojaat qilinadi. Har bir holatda qonuniy cheklovlar bor. Shuning uchun og'zaki gapga emas, yozma ma'lumotga tayanish kerak. 4-nozik jihat. Karta orqali boshqa odamga pul o'tkazishda ehtiyot bo'lish. Pensioner kartasidan tez-tez turli odamlarga pul o'tkazilsa, keyin nizoli vaziyat chiqishi mumkin. Masalan, men pulni adashib yubordim. Men qarz bergan edim. Farzandim ruxsatsiz o'tkazgan degan holatlar bo'ladi. Bank har doim ham pulni qaytarib bera olmaydi. Chunki operatsiya tasdiqlangan bo'lsa, u bajarilgan hisoblanadi. Shuning uchun pensioner kartasidan pul o'tkazishdan oldin oluvchining ism, familiyasi, karta raqami, summa va maqsadni tekshirish kerak. 5-nozik jihat bankomat oldidagi yordamchilar. Ko'p pensionerlar bankomatdan foydalanishni bilmagani uchun yondagi odamdan yordam so'raydi. Bu juda xavfli. Bankomat oldida begona odamga kartani berish, pin kodni aytish, ekranda kelgan ma'lumotni ko'rsatish mumkin emas. Agar yordam kerak bo'lsa, bank bo'limi ichidagi xodimdan so'rang, lekin pin kodni xodimga ham aytmang. Xodim jarayonni tushuntirishi mumkin, lekin maxfiy kodni bilishi shart emas. Birinchi qadam, kartangiz muddatini tekshiring. Kartaning old tomonida oy va yil yozilgan bo'ladi. Agar muddat yaqinlashgan bo'lsa, pensiya tushadigan kunni kutmasdan bankka boring. Pasport yoki ID karta, eski bank kartasi va telefoningizni olib boring. Bankdan yangi karta chiqarish tartibini so'rang. Ayrim banklarda karta bir necha daqiqada, ayrimlarda bir necha kunda tayyor bo'ladi. Shuni oldindan bilsangiz, pensiya kuni muammoga duch kelmaysiz. Ikkinchi qadam, bankka biriktirilgan telefon raqamini tekshiring. Agar SMSlar sizga kelmayotgan bo'lsa, raqam eski bo'lsa, raqam farzandingiz nomida bo'lsa yoki sim karta yo'qolgan bo'lsa, bankka borib ma'lumotni yangilang. Telefon raqamni almashtirishda pasport talab qilinadi. Men tavsiya qilaman, pensiya kartasiga ulangan raqam doim pensionerning o'zida bo'lsin yoki kamida ishonchli yaqin qarindosh nazoratida bo'lsin. Lekin begona odamning raqamiga ulash mutlaqo noto'g'ri. 3-qadam, kartangizdagi pul harakatini bilib boring. Bank ilovasidan foydalanishni bilsangiz, har oy pensiya tushganini, qayerga qancha sarflanganini tekshiring. Agar ilovadan foydalanmasangiz, bankdan SMS xabarnoma xizmatini yo'qtiring. Har bir yechim yoki to'lov haqida SMS kelsa, firibgarlikni tezroq sezasiz. Masalan, siz uyda o'tiribsiz, kartadan 300 ming so'm yechildi degan SMS keldi. Darhol bankka qo'ng'iroq qilib, kartani bloklatishingiz mumkin. Kechiksangiz, qolgan pul ham ketishi mumkin. 4-qadam, maxfiy ma'lumotlarni alohida saqlang. Pin kodni kartaning ustiga yozmang. Karta bilan bir joyda qog'ozga yozib qo'ymang. Telefoningizdagi galeriyaga karta rasmi, pasport rasmi va kodlarni saqlamang. Agar telefon yo'qolsa, hammasi begona odam qo'liga tushishi mumkin. Karta raqamining hammasini, amal qilish muddatini va orqa tomondagi 3 xonali kodni birga hech kimga yubormang. Ayniqsa Telegram, WhatsApp, SMS orqali yuborish xavfli. 5-qadam, shubhali xabar va qo'ng'iroqlarga ishonmang. Agar kimdir pensiyangiz to'xtaydi, kartangiz blok bo'ladi, kompensatsiya tushishi uchun kod ayting, sizga davlatdan yordam puli bor desa, darhol to'xtang. Telefonni qo'ying va o'zingiz bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qiling. Rasmiy raqamni kartaning orqasidan bank saytida yoki bank bo'limidan oling. Qo'ng'iroq qilgan odam aytgan raqamga qayta qo'ng'iroq qilmang. Chunki u firibgarning o'zi bo'lishi mumkin. 6-qadam,
Agar karta bloklangan bo'lsa, nima bo'lganini yozma ravishda aniqlang. Bankka borganingizda nima uchun ishlamayapti deb umumiy so'ramang. Aniq so'rang. Karta muddati tugaganmi? PIN bloklanganmi? Hisobga cheklov qo'yilganmi? Texnik nosozlikmi? Sud yoki ijro hujjati bormi? Shubhali operatsiya sabab vaqtincha cheklanganmi? Agar kerak bo'lsa, hisob varaq ko'chirmasini oling. Bu hujjat keyingi murojaatlar uchun kerak bo'ladi. 7-qadam pensiya tushmagan bo'lsa, bank va pensiya jamg'armasi yo'nalishini ajrating. Agar pul umuman hisobga kelmagan bo'lsa, bank faqat kelmagan deb aytishi mumkin. Sababini pensiya organidan aniqlaysiz. Agar pul hisobga tushgan, lekin karta ishlamayotgan bo'lsa, bank hal qiladi. Ko'p odam shu ikki narsani aralashtirib yuboradi. Natijada bir joydan ikkinchi joyga yuradi, vaqt yo'qotadi. Avval bankdan hisobga pul tushgan-tushmaganini aniqlang, keyin shunga qarab harakat qiling. 8-qadam, yaqinlaringiz bilan oilaviy tartib o'rnating. Agar ota-onangiz pensiyasini kartaga olsa, oyga bir marta karta muddati. SMS'lar, bank ilovasi, balans, shubhali operatsiyalarni birga tekshiring. Lekin bu nazorat hurmat bilan bo'lishi kerak. Pensionerning puli, uning o'z puli. Farzandlar yordam berishi mumkin, lekin ruxsatsiz pul ishlatmasligi kerak. Oilada ochiq tartib bo'lsa, nizolar ham, firibgarlik xavfi ham kamayadi. Agar kartadan pul yo'qolganini sezsangiz, birinchi ish kartani darhol bloklatish. Keyin bankka ko'rib shu pul operatsiya bo'yicha ariza yozasiz. Arizada sana taxminiy vaqt, summa, qaysi operatsiyani tan olmasligingiz, qo'ng'iroq yoki SMS bo'lgan bo'lmaganini yozing. Telefoningizga kelgan SMSlar, qo'ng'iroq raqamlari firibgar yuborgan havolalar bo'lsa, o'chirib tashlamang. Bu dalil bo'lishi mumkin. Keyin ichki ishlar organlariga ariza berish kerak bo'lishi mumkin. Qancha tez murojaat qilsangiz, imkoniyat shuncha yuqori bo'ladi. Agar karta muddati tugagan bo'lsa, bankka pasport bilan borasiz. Yangi karta so'raysiz. Agar pensioner o'zi bora olmasa, bankdan uyda xizmat ko'rsatish imkoniyati bormi yoki ishonchnoma bilan vakil bo'lishi mumkinmi? Shuni so'rang. Har bir bankning tartibi farq qilishi mumkin. Shuning uchun oldindan chal markaziga qo'ng'iroq qilib aniqlashtirish vaqtni tejaydi. Agar pensiya kam tushgan bo'lsa, avval bankdan hisob harakatini oling. Keyin pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, hisob kitobni so'rang. O'zingiz bilan pasport, pensiya daftarchasi yoki pensiyaga oid hujjatlar, bank hisob ma'lumoti, oxirgi to'lovlar bo'yicha SMS yoki ko'chirma bo'lsa olib boring. Murojaatni og'zaki emas, yozma qilsangiz, javob ham aniqroq bo'ladi. Bugungi asosiy gap shuki, pensiyani kartaga olish qulay, lekin ehtiyotkorlik talab qiladi. Eng katta xavf kartaning o'zida emas, karta ma'lumotlarini noto'g'ri saqlashda, firibgarlarga ishonishda. Muddatni tekshirmaslikda va bankdagi ma'lumotlarni yangilamaslikda. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq kartangiz muddatini tekshiring, telefon raqamingiz to'g'riligini aniqlang. Ota-onangiz va yaqinlaringizga SMS kodni hech kimga aytmaslikni tushuntiring. Agar sizda ham pensiya kartasi bilan bog'liq muammo bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Karta bloklandimi? Pul kechikdimi? Bankomat bermadimi yoki firibgarlar qo'ng'iroq qildimi? Sizning tajribangiz boshqa odamlarga ogohlantirish bo'ladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni pensiya oladigan yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida aytilgan gap kimningdir bir oylik pensiyasini saqlab qolishi mumkin.